Firibgarlikni kim qiladi desa, firibgarlikni dunyoda eng pastkash insonlar qiladi degan ekanlar. Bozorlar, mashina bozor, qo'y bozor, mol bozor, visabet bozor, meva bozor, do'ppi bozori, ustuvosh bozori, tillo bozori, qora bo'lsa ham tillo bozori bor. To'g'ri. Dollar bozori. Hozir mana jinoyat, dollar olish, sotish, bankda qildi deyapti. Faqat bankda qilaylik. Agar dollar borlar bo'lsa, mana dollar bozori bor, tovo bozori bor, qush bozori bor, baliq bozori bor. Endi esimdan chiqqan yana qanaqadir bozorlar bor. Endi u haligi nasha bozor, bu bozorlar haqida gaplashmaymiz biz endi. U aldasa ham xoramxo'r, yo'q, toza mana aka deb, tozasi deb tozasini bersa ham u xoramxo'r endi. U haqida gapirmaymiz. Endi Rasululloh alayhi assalom aytdilarki, bozordagi narsalarda narxini ko'tarmanglar dedilar. Shu hadisni uncha tushunmasdan sharhini o'qidim. Sharhida aytdilarki, bozorda shundaylar borki, bir insonni narsasi sotilmaslik uchun narxini ko'taraveradi. Keyin miyamga urdi. Ha, bu mashina bozorida bor, mol bozorida bor, qo'y bozorida bor ko'proq bu. Shu mashina bozorida o'zidan aka yasab olganlar bor, guruhvozlar. O'zi qo'lidan bir narsani ish kelmaydi o'zi qo'pog'latganda. Ta'rifida bo'lgan kiyib olgan xolos. Mashina bozorida palonchi bo'lib tanilganlar. Chunki u kishimiz zo'ravonlik bilan 22 ta abarotlari bor mashina, 22 ta mashinalari bor kishimiz, 30 ta, 50 ta. Yo mol bozorida qorinni gumbillatib ishirib olib kiranlar. U kishim narxiga molga bir o'tay emas ekan. U kishim narxiga qo'yga bir o'tay olmas ekan. U kishim narxiga mashinaga bir o'tay olmas ekan. Mana siz bilan meni xudodan emas, bandadan qo'qishimiz. Kim o'shalar? 3-ta, 4-ta oldidali bo'yni yo'g'onlar olib yuradiganlar. Kim ular? Uni nimasidan qo'qasiz? U kimki uni nimasidan qo'qasiz? Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Keyin bozorga kirmasdan bozorda oldida mevalarni, mashinalarni, umuman hamma narsani velosipedmidi, u dumbilomaydi, farqi yo'q. Bozorda ichidagi narxni ko'rsatmasdan turib eshik tagida majburiy tortib olib, tirichilik qilib, oila boqayotgan, uy qurayotgan mashina olib minib yurganlar. Rasululloh alayhi vasallam hadislari bor. Bilib oling. Rasululloh alayhi vasallam aytadilarki, haromdan o'sgan go'sht do'zaxda yondiriladi deganlar. Harom shu ishingiz sizni. Mana o'sha qurbonlikka hayvon olgani chiqqanimizga guvoh bo'lamiz. Eshik tagida beti ham qolmagan u. Kalish nima, bet nima, farqi yo'q uni. Shunaqangi hali majbur beradi haligi bechora. 1 million 700 mingga zo'r narxga sotiladigan qo'yni 1 million 200 mingdan so'rashni boshlaydi. U ham aytadi, aka bu tovuq emas, bu qo'y bu aka deydi. Oxiri shuni 1 million 300 mingga sotib oladi bir narsa qilib yurib. Shu darajada surbet o'p ketding.